alaykum. Biz bugun Mohiy brendiga keldik. Bu yerda bir ikkita narsalarga skidkalar tushibdi. Bahorgi kamzurlar, yangi kelinchaklarga juda tushadi. Bahorgi yengil shu kamzurchalar hammasi shular skidkaga tushgan. Bu yerda bolishlarimiz, bular ham skidkada. Yana nimamiz bor skidkada? Pastellarimiz. Yumshoq, momiq shunaqa pastellarimiz bor. Bu tepada o'zimizni o'sha nejniy qizchalarimiz uchun sviterlarimiz bor. Har xil turdagi sumka, nima so'raganlar uchun, ayollar uchun hamma narsa bor bu yerda. Keyin bu yerda shunaqa noskilarimiz, jenskiy, murskoy hammaga tushadigan. Bular ham skidkada hozir. Shu kurtkalarimiz, har xil hojayalarimizga ham bor ekan. Yengil kurtkalar. Ramazonimizga ham mana 1-2 kun qoldi. Ramazonga ishlatadigan chiroyli dasturxonlarimiz. Mana yangi tug'ilgan jijilarimizga ham, yoshi kattaroq bo'lgan kichkina bolachalarimizga ham yumshoq detskiy pijamalarimiz ham bor. Profilni tagiga Telegram silkasini qo'yaman. Kirib ko'rib olinglar. O'sha profilning ichida hamma yo'q bor Telegramda. O'sha yerdan kirib ko'rib, kelib o'zinglar olinglar. Manzil Sultonobodda sentrida joylashgan Mohiy brend magazin.